Assalomu alaykum. Iltimos bu qo'shiqni oxirigacha tinglang. Balki bu qo'shiq aynan sizning hayotingizni hikoya qilar. Agar bir paytlar aka-ukangiz, opa-singlingiz yoki yaqinlaringiz sizni tushunmagan bo'lsa, agar kambag'allik sabab ko'p ko'z yosh to'kkan bo'lsangiz, agar pul yo'qligi uchun qadrsiz bo'lib qolgan bo'lsangiz, unda bu qo'shiq siz uchun. Har bir satrini yuragingiz bilan tinglang. Balki o'zingizni ko'rasiz. Balki ko'zlaringizga yosh kelar. Chunki bu shunchaki qo'shiq emas. Bu minglab insonlarning aytilmay qolgan dardi. Eshiting va qalbingiz nima deyishini his qiling. Bugün meni hiç kim izlemedi, lekin dardim hamon yuragimda. Bolaligim ochlik bilan o'tdi. Yirtiq kiyim meni tark etmadi. Aka-ukam kulib yonimdan o'tdi. Biror marta holimni so'ramadi. Opa-singlim o'z baxtini o'yladi. Mening dardim ularga begona edi. Bir burda nonni orzu qilgan paytim, ko'z yoshimdan boshqa hamroh yo'q edi. Pulim bo'lmasa inson emas ekanman. Yiqilsam qo'limdan ushlagan bo'lmadi. Yuragim qon bo'lib yig'lagan kechalar. Meni faqat yaratgan tingladi. Men ham odam edim, nega unutdingiz? Bir ota-onadan tug'ilgan edik-ku. Pul kelmasa mehr ham so'narkan, shuni endi bildim, juda kech bo'ldi-ku. Bugun yolg'izman ammo sinmadim, ko'z yoshlarim meni chiniqtirdi. Hayot urdi, odamlar ham urdi, lekin umidim hech qachon olmadi. Ko'chalarda mehnat qilib yurdim, bir tiyin uchun tunlab uxlamadim. Holimni so'rashga hech kim kelmadi. Faqat soyam bilan dardlashib qoldim. Bugun ozgina baxt kulib boqsa, hammasi birdan yaqin bo'lib qoldi. Kecha tanimagan aka-ukalar endi meni jonim deb chaqirdi. Ey hayot, insonni pul emas, mehr boy qiladi.
Kimning qalbi pok bo'lsa, eng boy odam o'shadir. Men kechirdim sizni, ammo unutmadim. Yuragimdagi izlar o'chmaydi. Bir kun siz ham tushunasiz meni. Dardning narxi pul bilan o'lchanmaydi. Bugun boshim baland, ko'nglim toza, sabr meni g'olib qildi. Yaratganim yonimda bo'lgan ekan, shuning uchun yiqilmay keldim. Bir kun hamma ketadi, mehrgina qoladi. Shuni unutma.